Abdullah dostamız. Ovoz eşitibdi mi? Ha, biz hozir Qoraqalpog'iston Respublikasi Ustyurt platosidamiz. O'sha butun dunyoga mashhur uzoq kilometrga cho'zilgan charlik, mana shu, mana mana shu yerdan pastligi ilgari demak Orol dengizi hisoblangan, to'g'ri? Mana shu yerdan pastigacha Orol dengizi demak mana shu platoga qadar bo'lgan maydonni egallagan hisoblangan. Mana bunday qarasak juda katta maydon. Hozir yana qiziq holat bor ekan, u haqda ham gaplashamiz. Nima edi u? Ko'rsatmoqchi. Dengizga ham boramiz, ko'ramiz. Ko'rinyaptimi? Mana hozir bu Ustyurt platosi, ya'ni Ustyurt o'sha jarligini tepasida turibmiz. Bu yerda asosan baliqchilar kelib, baliqchilik bilan shug'ullangan va turli sabablarga ko'ra o'sha baliqchilarni orasida vafot etganlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerda o'ziga ularni dafn qilib, mana shu mana toshlarni ustiga qo'yib qo'ygan ekan. Hozir mana ustiga doim mana bitta qabrni o'rni hisoblanar ekan, mana ko'rinyapti. Bitta qabr o'rni mana tosh uyib qo'yilgan bo'lgan ustiga, lekin mana vaqt o'tgan sari bu toshlar sal sochilib ketgan, lekin bu qabr o'rni mana shu ham. Qabr o'rni mana bu yerda yana bir joy bor ekan, yo'q bura. Olib kelyapsiz-a? Shunda qozolmaganda shuni yuzi ozgina bir miqdori, masalan 50 santimetr mi 40 santimetr bu yerda qabr bo'ldi toshga qarayman, mana betondan qilinganmi nima bu? Yo, tosh, tosh. Demak mana keyingi xuddi shunaqa qabrlardan biri mana bu ham, demak Ustyurt platosini ustki qatlamida joylashgan. Demak bu yerda ham baliqchilarni o'sha qanaqadir yaqinlaridan kimdir vafot etgan va mana shu yerga dafn qilingan va mana ustiga shu toshlarni uyib qo'ygan belgi sifatida bosib ketmaslik uchun. Yo'l bo'yi Ustyurt platosini aylanib yuradigan bo'lsangiz, bunaqa qabrlar har joyda chiqib turadi. Toshlar ham yoyilgan bo'lishi mumkin, lekin unutmaslik kerak, bu yerda o'sha baliqchilarni bir vaqtlar baliqchilik bilan shug'ullangan odamlarni yaqinlari mana shu yerga ko'milgan. Bu qabr hisoblanadi. Shuning uchun bu joylarni bosmay ehtiyotkor bo'lib o'tish kerak. Bu ham bo'lsa mana shu yerda buni bu yerdan foydalangan aholini uzoq yillar qadim tarixga ega ekanligini bildiradi. Juda ham chiroyli joylar, aylanishga yoki tomosha qilishga inson umri davomida hech bo'lmasa bir marta kelib ko'rib ketishga arziydigan joylar, to'g'risi man ham orzu qilardim, mana keldim, ko'rdim. O'zbekistonning eng chet hududlaridan biri shu mana chiroyli Qoraqalpoq tabiati.